Bering aka. Bo'ldi, 500. 13 ham yo'q. Mana qara. Siz 13 ko'nglingiz bormi? 12,5 ko'nglim bor. 500 dollar. Ey, shoshmanglar, billa. Man baraka topmadim deyaolmayman, baraka topdim. Misol boshqa bo'lgani emas. Ishlaysiz aka, baraka topasiz. 100-200 dollar. Lekin sen qoladi. uni ustidan ishlab moshina xarajat qila olmading. Sen ishlab o'zing ana shunday. Bitta baraka Ishlasangiz pul kiradi. Tamom. Ishlasangiz. Bor baraka 13 ming dollar. Bor aka. Rozi bo'lib. Bor baraka, rozi bo'ling. Rozi aka, rozi. Seryoz rozi bo'lib. Bor baraka. Mana ko'rib turganingizdek 14 950 ga qo'yilgan moshin biz. Hozir mana shu savdoni ustida turibsizlar. 13 mingga bo'ldi, ketdi. 13 mingga savdosi pishdi. Aka, sizlar rozi bo'lasizmi aka buni? Qanchadan savdo bo'lganini ham ayting. Video Ey, qo'yilgandan keyin. Video qo'yildi, mana aka ko'rib kelibdilar. Aka ko'rib kelibdilar. Aka, qanchada ko'rib keldingiz? 5 minutdami, 10 minutdami? 5 minutda keldingizmi, 10 minutdami videoni qo'yilgandan keyin? 5 minutda. 5 minutda mana akam keldilar. Mana ko'rib turibsizlar, o'zi kechasi boyna qo'ydik o'zi videoni. Berdi akam. Aka, pul oling. 500 dollar ukajon. Rozi bo'l. Rozichilikmi? Men ham. Aka, chin yurakdan. Chin yurakdan savdosi. E, gap yo'q. Keling. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin. Amin. Sotgan ham baraka topsin, olgan ham. Chin ko'mak. Ey Alloh. Shirin ko'rasiz.